Buni hosildorligi qanaqa ekan bir gektariga? Bu hozirgi kunda mana ochiqni aytamiz. 1 kilogramni 5 ming so'mdan sotilganini xabarimiz bor. Bu joyga borib hali tasvirlarga olamiz. Ekib yetishtirayotgan dehqon daromad qilyaptimi yoki yong'oqni shaqir-shuqiri bo'lyaptimi? Mana shunisi qiziq. Boshqa narsalar ishlatilgan taxminiy xarajatlari haqida ma'lumot bor. Masalan, qanchalar xarajat qildi? Shuyerganda. Yana buni ko'rganlar O'ralbob, Usmon akalar pulni tayyorlayotgan ekanda buni qo'ygan bo'lsa deb o'ylashi mumkin. Demak, har yili ham shunaqa pul bo'laveradimi yo'q ba'zi? Mana bu yergacha uzunlikda bo'lsa bu. Tashni 700 8 yarim kilo eng maydasi-da. Mana hozir ko'pchilikda qiziq savol tug'iladi-da, buni hosildorligi qanaqa ekan bir gektariga? Bu hozirgi kunda mana ochiqni aytamiz. 1 kilogramni 5 ming so'mdan sotilganini xabarimiz bor. Bu joyga borib hali tasvirlarga olamiz. Agar 5 mingdan bo'ladigan bo'lsa, mana shu 1 gektardan o'rtacha hosildorlik. Usmon aka, O'ral aka, o'rtacha hosildorlik taxminan necha tonna deb olsak bo'ladi? Endi o'rtacha hosildorligini sinab ko'rganmi, ekaman, sotaman. Lekin shu yerga hozir aytaman, 7 pachka ekilgan. 7 pachkadan hozir 5 6 tonna, 7 tonna dekon topshirdim hali. Bir maydon qancha hozir? Bir 10 sotiklar chiqib qoladi, 10 sotik. 10 sotik atrofida. Ha, 10 sotik. Gedeta bir 10 tonna beradi 10 sotikdan. Gektariga 100 tonna atrofida beradi. Ha, beradi, beradi. Endi bitta ma'lumot qoldi. Unaqada agar 10 sotik joyga 7 pachka urug' ekkan bo'lsangiz, urug' necha grammdanligini ham aytib ketishimiz kerak. 10 sotik maydon. Urug' 60 grammlik pachka. Endi bizda to'g'ri qishloqda nima edi bir xillarimiz sanam chiqadi nechta ekanligini 6400 dana urug' bor ekan. Aha. Ha endi bitta yarimta ko'kirmaydi shu 6000 ta 6000 chiqadi-da 400 batareya bo'lsa ham. Aha. 6000. Berga necha pachka ekilgan? Berga 7 pachka ekilgan. 40 ming atrofida plus minus urug'lar tushgan bu yerda. 40 mingdan 45 minggacha desak to'g'ri bo'ladi. Shunday bo'ladi. Bizga endi albatta tonnasi oxirida hisob. Mana hozir 5 mingdan bo'lsa maqsad nima? Ekib yetishtirayotgan dehqon daromad qilyaptimi yoki yong'oqni shaqir-shuqiri bo'lyaptimi? Mana shunisi qiziq. Demak, hozir 7 tonna sotgan bo'lsangiz, 5 tonna 5 ming so'm atrofida bo'lsa, bu 35 million bo'lyaptimi? 35 million. Ha, shu atrofda bo'lyapti. Biziklar darhol tayini hisoblaydi. Ya, bu o'zi xarajat qancha ekan buni degan narsasi bor. Xarajatim. Keling, avval xarajatdan kelaylik. Bu vaqtgacha bari o'ziga xarajat bilan qilinga deyapsiz, sim deyapsiz, boshqa narsalar ishlatilgan. Taxminiy xarajatlari haqida ma'lumot bor. Masalan, qanchalar xarajat qildi? Shu yerga endi 50 kilolikdan bir top plyonka ketgan. Endi sim u boshida sotib olganmiz, o'ylaymiz, qoladi. Keyin ikki xalta mafos, keyin yana bahorda bir yana mafos sepamiz, keyin selitra ikki marta sepiladi, bo'ldi. O'rtacha xarajat. Keyin xamikat, keyin shu o'zimizning ish xarajatlarimiz. Shunda taxminiysa mana shu 10 sotik atrofida ekan. Qanchalar tan narxiga o'tiradigan mana shu daromad? Endi 50 kiloni hisoblasak, 20 mingni hisoblasak ham 1 million. Urug' 350 dan bo'lsa ham 7 pachkasi 2 million atrofida. Oshiroq. Keyin amofoslar 230, 220 shu atrofda olamiz. Selitra ham 150 gacha chiqib ketadi. 130 da 150. 5-6 million raqsat bo'ladi. 5-6 million raqsat bo'ladi. Demak, 10 sotik joyimizda 5 million plus minus atrofida raqsat bor. Oshiq ham bo'lishi 5 milliondan oshiq ham bo'lishi mumkin. Bular endi akalar simlari o'zlarida ekan. Mana shu ketadigan simni hisoblay ham hisoblashmadi. Yetishtiruvchilarimiz shuni hisobini olishadiki, simdan tashqari mana shu 10 sotik maydonga ketadigan simdan tashqari 5 million plus minus rasxati bor ekan mana shu 10 sotik daykon o'simligini yetishtirish uchun. Juda yaxshi ma'lumotlar bo'ldi. Bizda ko'pchilik buni ko'rgan, eshitgan, yeb ko'rmaganlar ham bor. Mazasi bo'yapti. Hozir tanimaydi buni ko'p kishi. Bu nima narsa deydi? Bu juda ham yaxshi foydali narsa. Buni foydali jihatlari haqida ham hali gapiramiz. Bu haqda bitta alohida rolikimiz bor. Buni qo'yamiz kanalga. O'sha ya'ni Yaponiyada bu chiqarib, ishlab chiqarish tarixlari bor. Lekin bizni xalqimiz shuncha uzoq joyda chiqarilgan narsani ekib yetishtirib dunyo bozorlariga, ya'ni qo'shni davlatlarga eksport qilayotgani, buni o'zlashtirgani bu juda ham quvonarli hol. Albatta, uning ustiga oilasi, jamiyat uchun bir daromad manbai ham qilib foydalanyapti. Hozir biz 10 sotik joyda gaplashyapmiz, mana 10 sotik joyda yana bir 5, 6 million, 7 milliongacha xarajat, bir 30-35 million endi daromad bor hozir. Bundan tashqari hali yana aytishinglar bo'yicha yana bir kamida uzum birik uzum bor hali. Demak, sotish mumkin. Agar narximiz juda pastlab ketmasa, biz bir 50 million atrofida nari bersa, demak, daromadga ham borishimiz mumkin. O'shanda qaysidir qismi chiqib ketsa, bir 10 sotik joydan ham
30 milyondan 40 million joyi kelsa, shu atrofida da daromad qilish ham mumkin ekan. Bu albatta bu yoqqa klientning olishiga narx tushganligiga. Mana shu narx masalasida endi to'g'ri, baribir mahsulot birinchi erta chiqqan sari shu erta chiqqanda qimmatroq va bosqichma-bosqich mahsulot ko'paygandan keyin ozgina narxi unaqa mutanosib aniq bir xil turmaydi, ozgina tushib keladi. Shunaqa joyi bor narxini. Endi bu yil pastdan keldi. Narx yaxshi bo'ladi. Shu pastdan kelgani bizga qulayroqda. Balanddan kelsa varki pastga tushib ketadi. Tez tushib ketadi. Pastdan boshlansa, demak stabillik bo'ladi. Qo'rqish yo'q. Zo'r. Endi buni ko'rganlar O'ral bob, Usmon akalar pulni tayyorlayotgan ekanda, buni qilib qo'ygan bo'lsa deb o'ylash mumkin. Demak, har yili ham shunaqa pul bo'laveradimi yo ba'zan buni? Yo'q, pul bo'lmay qolganlari ham bor buning. Ko'chaga chiqar 20 tonna shu yerdan daykonni bir loji qilib molam moliga ham omatda qisqas chiqardimda bir lashi qilib shunaqa qilib joylar. Ha, shunday joylari ham bor, kuyadigan joylari ham bunda. Endi buni ham bir qo'yishlik kerak. Bu piyozga, karamga va boshqa narsalarga tegishli. Ba'zan pandemiya sabab, ba'zan boshqa omillar sabab, boshqa dunyoda global bir bozorga bog'liqmiz biz. Bularni boshqa narsalarni narx bo'lishi ham hamma vaqt O'zbekistonning ichki bozoriga bog'liq emas. Masalan, chetda ham daykonni bozorni demak egallab, daykon sotaman, sizlar sotadigan joylarga deb qarab turgan qorako'z boshqa davlatni vakillari ham bor. Bu Misr bo'lishi mumkin, Eron, Pokiston, Hindiston xohlagan. Hamma o'zini xalqini baxish kerak. Mana shunday vaziyatlarda bizda o'sha tan narxini pasaytirish hisobiga, erta yetishtirish hisobiga mahsulotning sifatini yaxshi bir sifatda, demak o'sha eksportyorga berish hisobidan ma'lum bir o'zimizni yutuqlarimizga ega bo'lsak, bu albatta hali aytib o'tdik, o'sha texnikalar orqali, sialka orqali urug'ni ishlat, texnika, texnologiyalar yangi, mana shu mahsulotni ekib yetishtirishdagi tan narxini arzonlashtirish uchun ishlatiladigan o'sha texnikalarimiz, mana shu mahsulotlarimiz bozorga chiqqanda qimmat tushib ketmasa tan narxi sotish uchun bir muncha qulayroq bo'ladi. Sebestoimiz deymiz, tan narx deymiz. O'sha tan narx qanchalik kam bo'lsa, shu sizga shunchalik arzonga tushadi, tan narxi arzonga tushgandan keyin ustidan oladigan marjinalnisimiz balandroq bo'ladi, ya'ni daromad qilish ehtimolimiz ko'proq bo'ladi. Haliginga o'xshab, masalan 20 tonna 15 tonna mahsulot bor, sotishga imkoniyat yo'q. Shu juda ham kam tan narxi bo'ladigan bo'lsa, shunda ham zarar ko'rmasdan chiqib qolsa bo'ladi. 4 yil 5 yilda bir marta bo'lib turadi. Bo'lib turadi. Mana bu yil xursandmiz, sal daromad qo'llari. Dehqonlar bu yil yaxshi. Ko'kragiga shamol tegib daromad qilayotgan ekan, biz buni tarafdorimiz. Har bitta uyda shunaqa yaxshi daromadlar bo'lsin. Yaxshi mana shu dehqonlarimiz doimo el yurti va xizmatdan charchashmasin. Biz nima o'rganib kelgan bo'lsak, sizlarga o'sha yangiliklarni demak taqdim etib, yanada buni hosildorligini oshirish, xavfsizligini ta'minlash, turli xil nitratlar yig'ilmasligini oldini olish, ya'ni yaxshi tomonga qanchalik imkoniyati bo'lsa, shunchalik darajada demak yaxshi bo'lishiga ta'minlashda ko'makdosh bo'lish, maslahatdosh, hamkor bo'lishga tayyormiz. Yana bir narsada bizga toza urug' yetishtirib beringizlar, toza urug'. Mana qarang, hozir bir 300 gram chiqadi. Mana bu yergacha uzunlikda bo'lsa bu, tashni 700, 800, yarim kilo eng maydasiyanda, keyin tonnani ham yaxshi beradi bu yerda. Ha, bizda urug' uje aynidim bilmadim, bu yil gullash ham ko'p bo'ldi ichida. Hammasi. G'ulomjon bu haqda o'zining takliflari bor. Sal qimmatroq sotsin, mayli toza urug' bersin. Biz kuymayik ertaga. Qimmat bo'lsa ham yaxshi kerak. Sinovlardan o'tgan, xudo xolasi bu yil mana shu o'zimizni mana shu Angor tumanida sinovlarda o'tgan navlar bor, uni alohida o'zimiz xohlasa sizlarga taqdim qilamiz, ekib ko'rasizlar, hamkorlikni davom ettiramiz. Ma'qul keladigan bo'lsa, keyingi yil birdaniga o'sha navdan ekadi. Bizda juda ham ko'p navlar bor, o'sha Koreyaning Asia Seeds korxonasi bilan hamkorlik qilamiz. Ularda daykonda 100 dan oshiq turi bor, 100 dan oshiq. Dumaloq deysizmi, to'r bilsa deysizmi, uch bilsa deysizmi, hammasidan bor. Rangini hammasidan bor. O'shanisdan sizlarga olib keldim. Qizili ham chiqqan mana. Bor, qizili ham bor, hamma turidan bor. Ma'qul desanglar, o'sha urug'dan olib kelib sizlarga shu taqdim etamiz. Qolaversa, mana agrotexnik yerga beradigan oziqalarni, mana azot, fosforlarni kamaytirish uchun boshqa usullar bor. Ulardan ham harakat qilamiz, ya'ni organik bir jihatdan insonlarga bezarar mahsulot yetishtirish bo'yicha hamkorlik qilamiz. O'ylaymanki, bu faqat yaxshilik tomonga xizmat qiladi. Salomat bo'lasizlar, xizmatlar uchun, vaqt uchun rahmat, ma'lumotlar uchun katta rahmat. Savollar, savollaringizga rahmat.